Haqiqatni aytganda, sog'liq va uzoq umr ko'rish uchun biz umuman ovqat iste'mol qilmasligimiz yoki hech bo'lmaganda kamdan-kam ovqat iste'mol qilishimiz kerak bo'lgan ovqatlar mavjud. Yillar davomida ushbu oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilish hajmi oshgan sayin dunyodagi eng xavfli kasalliklardan biri bo'lgan semirish, diabet va yurak kasalliklari ko'paymoqda. Birinchidan, shakar iste'mol qilish. Bu ko'pincha birinchi raqamli dushman sifatida ko'rsatiladi. Amerika yurak assotsiatsiyasiga ko'ra, bu semirish va diabetning muhim sababidir. Shakar shuningdek oshqozon osti bezi, jigar va ovqat hazm qilish tizimiga stressni keltirib chiqaradi. Shakarni har doim iste'mol qilganingizda asab tizimingiz buzilishi 50%gacha bo'lishi aytiladi. Bu sizning salomatligingiz uchun yomon yangilik. Chunki u sizni shamollash, gripp, depressiya, gormonal muvozanat, stress va vaznning ko'payishiga moyil qiladi. 2012-yilda amerikalik shifokor Robert Lustig sog'lig'imizga xavfli ta'sir tufayli shakarni tamaki kabi cheklaydigan qonunlarni qabul qilishga chaqirdi. Ikkinchidan, un. Bu nisbatan zararsiz bo'lib tuyulishi mumkin, ammo sizning tanangizda oq un xuddi oq shakar singari o'zini tutadi. Chunki u ovqat hazm qilish jarayonida tezda aylanadi. Bu oshqozon osti beziga katta stressni keltirib chiqaradi va insulin miqdorini shunchalik buzadiki, organizm yog' saqlash rejimiga o'tkaziladi. Qayta ishlash bug'doyning eng to'yimli qismini, shuningdek tolasining ko'p qismini olib tashlaydi. Bu donni emas, balki ishlashni muammosi. Shuning uchun yana oq narsalardan qoching. Uchinchidan, sut iste'moli. Bu munozarali mavzu. Bizni kuchli suyaklar uchun sut ichish tavsiya etiladi. Ammo ovqatlanish mutaxassisi Patrick Holfordning so'zlariga ko'ra, yoshimiz o'tib, sutning asosiy tarkibiy qismi bo'lgan laktoza hazm qilish qobiliyatini yo'qotamiz. Oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan intoleransiyani keltirib chiqaradi. Tanamizni kislotali qiladi va yallig'lanish reaksiyasini keltirib chiqaradi. Oziqlantiruvchi, oson hazm bo'ladigan alternativlar uchun bodom, kokos yong'og'i yoki guruch sutiga o'ting. 4-chidan, kartoshka chipslari. Ovqatlar yuqori haroratda qovurilganda, ular taniqli kanserogen bo'lgan akrilamid hosil qilishi mumkin. Massachusets shtatidagi Clark universitetining tadqiqotchi professori Dale Hattis akrilamid Amerikada yiliga bir necha ming saraton kasalligini keltirib chiqaradi, deb taxmin qilmoqda. Chipslar nafaqat yog' tarkibiga kiradi, balki ular ko'pincha tuz bilan qoplanadi. Bu esa ularni juda yuqori natriyga aylantiradi. Bu qon bosimi va xolesterolni oshiradi va pirovarida yurak xuruji va qon tomir xavfini ham oshiradi. 2005-yilda Cancer Science'da chop etilgan bir tadqiqot yuqori tuzli diyetani oshqozon saratoni ko'payishi bilan bog'ladi. 5-dan, tez tayyorlanadigan ovqatlar, ya'ni fast foodlar. Fast food haqidagi eng tezkor narsa bu sog'lig'ining yomonlashishi. Bu 3 oq shaytonning kamida 2 bilan to'la. Yuqori darajada qayta ishlangan go'sht, natriy va albatta to'yingan yog'lar haqida gapirmasa ham bo'ladi. Bu o'lik kombinatsiya va sizning umringizni qisqartiradigan narsa. Super Size Me hujjatli filmini eslaysizmi? Har ovqat uchun har kuni tez ovqat iste'mol qilish o'ta og'ir holat. Ammo bir oyga yetmay, tadqiqotchining salomatligi shunchalik yomonlashdiki, uning shifokorlari uning farovonligi uchun jiddiy tashvishlanishdi. AQSh sog'liqni saqlash va aholiga xizmat ko'rsatish vazirligi noto'g'ri ovqatlanish va jismoniy mashqlar yetishmasligi kombinatsiyasi har yili 310 mingdan 580 minggacha o'limga olib kelishini xabar qildi. Ushbu o'limlarga olib keladigan oziq-ovqat turlari ko'p miqdorda to'yingan yog', natriy va shakarlar. 6-dan, margarin. Margarin qayta ishlangan yog' bo'lib, ko'pincha juda zararli trans yog'larni o'z ichiga oladi. Bu sizning tanangiz qayta ishlay olmaydi degani.
bu sizning xolesterolingizni oshiradi va qon tomirlarining devorlariga zarar yetkazadi. Har doim tabiiy bo'lmagan ovqatlarni iste'mol qilsak, ular bizning tizimimizga toksik yuk bo'lib, jigarga katta stressni keltirib chiqaradi. Natural Health Hub'ga ko'ra, siz soxta sariyog' margarinlardan voz kechganingiz va haqiqiy narsadan ozgina zavq olganingiz ma'qul. 7-dan qayta ishlangan go'sht. Kundalik go'sht tarkibida nitratlar va natriy miqdori juda yuqori. Bu bizning sog'lig'imiz uchun juda zararli. Amerika saraton tadqiqotlar institutining ma'lumotlariga ko'ra, ushbu go'shtlarni iste'mol qilish yo'g'on ichak saraton xavfi ortishi bilan bog'liq. Nitratlar hazm bo'lgandan keyin nitritlarga aylanadi. Bu esa saratonni keltirib chiqaradigan kuchli kimyoviy nitrosaminni hosil qilishi mumkin. 8-dan gazlangan ichimliklar. İçimlikler tanangizni oziqlantiruvchi moddalarni o'z ichiga olmaydi. Eng yomoni ular sizning tizimingizni kimyoviy moddalar va shakar bilan to'ldiradi. Bu sizning tanangizni oziqaviy moddalarni kamaytiradi. Cancer Epidemiology, The Makers and Prevention jurnalida chop etilgan tadqiqotda haftasiga atigi 2 gazlangan ichimlik ichish odamning oshqozon osti bezi saratoni xavfini 2 barobar oshirishi mumkinligi aytilgan. Amerikalik shifokor va New York Timesning eng ko'p sotilgan muallif doktor Joseph Merkelning aytishicha, faqat bitta banka gazli ichimlik 10 choy qoshiq shakar va 30-55 mg kofein sun'iy oziq-ovqat ranglari va sulfitlar deganidir. Gazli ichimliklar organizmda kislota hosil qiladi. Natijada suyaklarni susaytiradi va hayotiy muhim minerallar zaxiralarini kamaytiradi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, gazli ichimliklar va semirib ketish hamda diabet o'rtasida kuchli bog'liqlik bor. Ta'kidlashcha, gazli ichimliklar miyaga organizm ko'p miqdorda shakar xohlayapti degan fikrni singdiradi. Metabolizmga ta'sir qiladi va ko'proq shakarni istaydi. 9-dan donutlar. Donutlarda zararli ba'zi tarkibiy qismlar mavjud. Oq shakar, oq un va yog'. Bu sizning yurak sog'lig'ingiz uchun o'limga olib keladigan kombinatsiyadir. Trans yog' va shakarni iste'mol qilish yurak xastaligi va diabetning sezilarli darajada yuqori xavfi bilan bog'liq.